qashqadaryoda bironta sohada tizimli mana shu uch yarim yil ichida bironta vazir bironta bosh vazir o'rinbosari natija bermagan bu to'g'ri gap shuning uchun qashqadaryo mana shu ahvolga tushib qolgan ikkinchidan hamma rayon hokimlari rayonni sektor rahbarlari bir xil ishlamayapti ko'pi ishlashni xohlamaydi mana shu savol bugungi o'tirgan hammani qiynash kerak qashqadaryoda ming afsus natija mutlaqo yo'q yo'lda ham yo'q suvda ham yo'q sifat ham yo'q yo'lni тсж yo'q ilm yo'q qishloq xo'jaligida hosildorlik yo'q paxtani navi yo'q qishloq xo'jaligida qashqadaryo misolida biz kelgusi yilga yangi tizimga o'tishimiz tizim bitta narsaki mas'uliyat va javobgarlik o'zini sohasi bo'yicha nima haqqi bor toshkentda vazir bo'lib be o'tirish man har safar aytaman haftada ikki kun toshkentda o'tirish mumkin vazir qolgan viloyatda bo'lishi kerak o'zbekiston vaziriku qashqadaryoda juda ko'p bankdan e'tiroz ayniqsa rayonni banklari endi yangi tizim qashqadaryoda o'sha to'rtta bank rayonni xalqiga hisobot bersin shu pulni qanday qilib ochiqcha biz mana shunga shunday foizda pul beryapmiz odamlar bilsin mana shu bank xalqqa xizmatkor ekanligini bosh vazir har oyda shu qashqadaryoni bir marta eshitadi vazirlar bilan surxondaryoni qoraqalpog'istoni prezidentga doklad qiladi keyin men o'sha vazir nechi foiz ishlaganiga qarab hokimni movunlari nima qilganiga qarab har kvartalda qaror qabul qiladi buni ishdan olish kerak buni rag'batlantirish kerak bunga rahmat deyish kerak buni haydash kerak shunday qilib ishlamasak bo'lmaydi ikkinchidan to'rtta sektor rahbari jinoyat nima bo'ldi yoshlar nima bo'ldi xotin qizlar nima bo'ldi temir daftar nima bo'ldi ana shunday ish qilamiz qashqadaryo elni yaxshi yashashga haqqi bor iqtisodiy barqarorlikka bir so'mni ikki sum qilsa qanday bo'ladi har bir xonadonda yigirma sotiq yer bo'lib kambag'al yashash bironta dunyoda yo'q juda katta imkoniyat yoshlar kichik iqtisodiy zona o'zlariga proyektlar qilib ka bersin qashqadaryoda uch million uch yuz mingdan ko'p aholimiz sezish kerak davlat rahbarini xavotiri davlat rahbarini befarq emasligini davlat rahbarining ko'magini endi borib joyida yotib sezdirish kerak yo hozir yo hech qachon juda katta nazoratga oladi xalq ishonishi kerak davlat borligiga ana shunday tizimda ishlaymiz